Ko'p ota-onalarimiz juda ham noto'g'ri fikrlashadi. Farzandini yuzidagi toshmalarni ko'rib, husnbuzarlarni ko'rib o'tib ketadi. Bu balog'at yoshida bo'ladigan proses deb o'ylashadi. 2 yillab, 3 yillab, 5 yillab e'tibor berishmaydi. Har xil maskalar olib berishadi, yuziga har xil kremlar olib berishadi. Shuni natijasida terida har xil chandiqlar paydo bo'ladi. Uni ketkazish bu juda ham muammo hisoblanadi. Yuzida ugrisi borlar har doim birinchi shu fikr keladi. Chiska qildiraman, ugrimdan qutulaman deb o'ylashadi. Lekin hech qachon bunaqa bo'lmaydi. Sizlar faqat shu muammoni kuchaytirasizlar, yana ham bu prosesni mukammallashtirib borasizlar. Ugrini siqadi kosmetolog, nima qilsa qiladi, xullas har bitta gnoy yiringlik jarayon yana ham kengayib boradi, infeksiya tarqalib ketadi. Buni davosi faqatgina dermatolog, shifokor nazoratida, ya'ni analizlar topshirib, undan so'ng muolajalar olib boriladi.